Agar azamatni qo'ldan chiqarsam, o'ylab qo'ygan rejam barbod bo'ladi. Menga o'g'limni hayoti muhim, pul berishim kerak. Azamatni o'liga emas, tirigi kerak. Azamat, men sen uchun pul berishga tayyorman. 50 mingni qayerga yuboray? Ayt, olib borib beraman. Opa, qayerga hayday? Bilmadim. Ha, bo'pti, uyga hayda. Uyga? Aniq uygami? Men senga jinniga o'xshaymanmi? Aniq, uyga. Uyni oldida turibmiz. Shunga so'ragandim. Ha, bo'pti, ishga hayda bo'lmasa. Mohira To'rayevna, siz bir pas o'tirib turing. Men basketbol o'ynamoqchiman. Mayli. Bir yoshligini eslay. Mayli, bolajon. Bulutlarni qarang. Ha, juda ham chiroyli. Martiyam tushmadi. Ye. Azamat, sen uchun pul berishga tayyorman. 50 mingni qayerga olib boray? Ayt. Hozir olib boraman. Eh, xudoyim, mana buni omad desa bo'ladi. Ofisga olib boring. Java degan bola olib qoladi. Keyin meni qo'yib yuborishadi. Bo'lmasa o'ldirib yuborishadi. Manzilni tashlayman. Ko'tarsang-chi. Java, bugun senga Zarifa 50 ming olib keladi. Olib qo'ygin. Men aytganimni hech kimga aytma. Yes! Woo! Opa! Eh, xudo. Azamat, nima bo'ldi? Tinchligimi nima bo'ldi? Buncha xursandsan? Mohira To'ran. Siz menga doim kerakli paytda yordam bergansiz. Ha? Yana pul kerakmi? Yo'q. Hozircha yo'q. Shunchaki rahmat aytmoqchi edim. Shunchaki rahmat eshitaman deb hech ham o'ylamagandim. Men sevgimiz uchun hamma narsadan kechdim. Alamlarga ko'z yumdim. Hammasi sen uchun. Bilaman, shunga rahmat aytyapman. Bo'ldimi? Endi bag'rimga qaytdingmi? Yo'q, nega qaytishim kerak? Ha, o'zing rahmat deyapsan-ku. Bu dacha uchun. Maroqli xordiq uchun. Shunaqa degan. Aha. Yana tushmadi. Mayli. O'tarsan, choy icharmiz. Mayli. Pullarni nima qilaman? Albatta uy olaman. Ikki xona uy beradi.
yoki mashina olsammikan? Ayyo, mashinani Mohira to'rayan beradi. Bu pulni boshqa narsaga ketaman. Ey Xudoga shukr, tirik ekan. Seyf ochishga to'g'ri keladi. Ey Xudo, pulni qanaqa beraman? Shu ochilmasa-da. Lekin nima qilay? Majburman. Meni cho'llarim, afsus, ketib qolyapsizlar-da. Meni kal do'stlarim, ko'zimni nuri, belimni quvvati. Lekin sizlarni qaytarib olaman. Azamat kelsin, tirikligini ko'ray. Saida, labay, haydovchini chaqir. Tepaga chiqib tushaman. Ha, xo'p bo'pti. Men hatto chala tug'ilgan chaqaloqlarni ham katta qila olaman. Ish tajribam 10 yil. Oldin xorijda ishlardim. Rossiyada ham enagalik qildim. Ko'p boylarning bolalariga o'zim qarab berardim. Shunaqami? Ismingiz nima edi? Malikaxon. Bolani issig'i chiqqanda nima qilinadi? Oldin o'lchanadi. 37.5 dan ko'tarilgandan keyin dori beriladi. Isma churadigan dori. Yaxshi. Med spravkangiz ham bormi? Bor. Mana, rezyumem ham bor. Psix va narkodispanserdan sog'lomligim haqida spravkam ham bor. O'zi pul menga muhim emas. Men bolani juda ham yaxshi ko'raman. Shiringina bolani bag'rimga bosib katta qilsam bo'ldi. Bolalarim meni juda yaxshi ko'rishadi. Keyin ketmang deb yig'lab qolishadi ortimdan. Yaxshi. Ertadan ishga kelursam bo'ladimi? O'zimiz xabar beramiz. Rahmat sizga. Sog' bo'ling. Rahmat, sog' bo'ling. Buni muomalasi yaxshi ekan. Odobiyam. Mayli, keyingisini ko'raylikchi. Komil, chaqir. Muncha qop ketdi. Tezroq kelsa bo'lmaydimi? Java senmi? Assalomu alaykum. Ha, men. Vaytdan beri kutib turibman. Tezroq kelsang bo'lmaydimi? Shalpayib, sekin kelyapsan. Shu mening hozir. Javunaqa deb tashlama. Ana tashingiz bor o'zi menda, tinchlikmi? Azamat qarzga kirib qolganidan xabaring bormi? Ha, aka, katta pulga tushdilar lekin. Ko'chani bolalari qidirib yuruvdi-da, uni o'ldirib yuborishi ham mumkin. Ani bolalar yomon bolalar lekin. O'zi sizlar o'rtoqmisizlar? Ha, radnoymiz u biz. Nega unda necha kundan beri yo'lligini bilmaysan? O'zim ham aytdim nimaga telefonlari o'chdi. Telefoni o'chirdi. Rosa telefon qildik biz Saida ekanmi? 2-3 kundan beri. Vay, bratan. Tomon bo'ldi, lekin. Etudim bu ishga aralashmagin. Azamat baribir bir kun boshingni yedi dedim. Da aytganimdek bo'pti-da. Endi bu yerda sog' chiqmaydi u, keney. Chiqadi. Mana pul. Chiqarib ollaring. Bo'ldi, keney. Tushundim sizni. Azamat bugunoq uyga kelsin. Xo'p bo'ladi. O'rgildim senlardan. Ishtoni yirtuvlarga qumor o'ynashga balo bormi? Endi uzr bilmagan. Rahmat keney. O'boraman Azamat, xotirjam bo'ling.
Bu ayol müzik ku. Aka bunga qanaqchi deyapti ekan. Adak kirisa. Oye, pul bering. Nimaga? Ishga ketaman, yo'l kiramga. Ishlayotganding-ku, puling yo'qmi? Kecha bitta narsa olib qo'ydim-da endi. Pulim ketib qoldi. Mendan hech qaysing pul mul so'rama. Shundoq ham asabim buzilib turibdi. Uy sotilsin, keyin beraman. Yo'q-ye, uy sotmaylik. Bu odam uylari qayerga sotamiz? O'g'lim, yashash kerak. Shundoq ham yashayapmiz-ku. Meni pulimga yashayapsanlar. Mana reklama ham kamayib qolgan. Pul yo'q, o'tiribman. Oye, uyimiz sotilsa qayerga boramiz? Yangi qurilayotgan uylarga o'tamiz. Yo'q, sotmaymiz. Endi sendan so'rab o'tiramanmi? Ey. Ayoda, siz aka? O'zimiz joyda, restoranda. Siz ham yuzga borolmay qoldingizmi? Gapirma. Bir ikki kun shunaqa turmasam boshimga chiqyapti. Men ham bugun ofisda qolaman shekilli. Ha, nimaga? Uyni sot desam yo'q deydi. Senchi, Monika uylagandan birichi faylasuf bo'lib ketding. Aytishadi-yu, ahmoq xotinga uylansang faylasuf bo'lasan. Zato meni boqib yur. Dono bo'lsa-yu, qurumzo bo'lsa, nima keragi bor? Siz dono xotinlarga o'xshab. Bo'pti, qachon kelasan? Ha, hozir, yarim soatlarda borib, sizga pul tashab ketaman. Qanaqa pul? Aka, Azamatni kampirdan pul oldim, ko'rishib. O'shani sizga berib qo'yi, Antolga berib qo'yasiz. Mayli, kutaman. Ket tezroq. Xo'p, tag'in ketib qolmang, boraman. Havoni qarang mazaligini. Ha. Dam olish vashi zo'r bo'lyapti. Ayniqsa siz yoningizda. Senga yoqayotgandan xursandman. Shaharda ancha asablaring charchagani ko'rinib turibdi. Gapirmang. Qiynalib ketdim. Qachondan beri shunaqa dam olish o'ylab yurgandim. Manzarada. Allo? Allo, assalomu alaykum. Iltimos, telefonni Azamatikka berib yuboring. Azamatikka? Xo'p. Bolajonim, seni so'rashyapti. Kim ekan? Bilmadim. Alo. Ha, brat, xormi? Shu yerda meni topdingmi? Akani mushik kelib 50 ming otib ketdi. Keyin do'qam qildi. Kechga uyda bo'larkansiz. Oldingmi? Hammasi joyidami? Ha, taqi buzilmagan ko'kida. Naq 5ta pochka. Kelsangiz meni ham do'li ham ajratib berasiz. Bo'pti, borganimcha tegmagan. O'zim bilaman. Brat, kelsangiz keling. Bo'lmasa pul men bilan ketadi. Xo'p. Pulni qaroqchiga ishonibman-ku. Men xullas tezroq keling, gaplashamiz. Mayli. Ha, betoqat bo'lyapsan? Ketishim kerak. Yana bir kun qolaylik. Ilojim yo'q-da. Ishdan qo'yishmayapti. Zarifa chaqiryapti, deya qol. Yo'q. Bola chaqirishyapti. Zaril ishim bor ekan. Ketasanmi? Ha, bormasam bo'lmaydi. Balki keyin qaytib kelarsan. Qayta olmayman-da. Endi xitlab qoladi. Mayli, unda yaxshi bor. Haligi dachani pulini o'zingiz berarsiz. Yonimda yo'q edi. Seni bu yerga men olib keldim-ku. O'zim to'layman. Mehmon do'stlik uchun rahmat. Men ketdim. Xo'p. Ko'rishamiz. Mayli. Yaxshi bor. Ha.
Azamatik. Baribir uni yoniga ketding. Sen qachon meniki bo'lasan? Qachonki Zarifani puli tugaganda. Ungacha uni yonidan ketmaysan. Dada, qanaqa biznes ochgan yaxshi? Endi pulinga qarabdi. Ishlab chiqarish yoki bo'lmasam xizmat ko'rsatish. Masalan, erkaklar boshqaradigan zavod bor. Agar ularni sotib olishga qurbing yetsa, zavod och. Qurilish materiallari chiqarasan. Doimo qurilish materiallariga ehtiyoj bor. Masalan, kafil, tosh, g'ish, plastmassa deganlarida. Dada, men unaqa narsalarni tushunmayman-ku. Ha, erik tushunadi-ku. Erik bilan maslahatlash. Xizmat ko'rsatishchi. Restoran biznesi zo'r. Shahardan yaxshi joy topsang, pulni uzoq keladi. Mana shu menga yoqyapti, dada. Lekin nozik, ishi nozik. Siz bilan yaxshi bo'lish kerak. Siz yordam berarsiz? Ha, pul topish oson emas, qizim. Ishlab olish undan ham qiyin. Biznes degan hammaga ham emas, qizim. O'zimizni biznes yaxshi ekan-a, dada, qo'shiq aytib yurish. Yaxshi. Maslahatlash, nimaga aqli yetadi o'zi? Sen o'zing to'ylardan ortmaysan. Biznesi ketidan yuradigan bitta odam kerak. To'g'ri aytasiz, dada. Unda men kiyoviz bilan bitta maslahat qiling. Ha, mayli. Gaplash. Qani pulni cho'zchi? Oldin salomlashinglar. Salom, xorma, yaxshimisan? 50 ming topib odamgarchilikdan chiqib ketdingmi? Endi pul jigardan bo'lgan-ku. Mana, ichidan ozgina oldim. Nega tegasan? Ichidan ehsonli pullarni oldim. Atigi beshdi. Xudo yo joydan berdi-yu, nesi qilasan? Agar javob bermaganda, uxlarding. Arzimagan ishlarni ham pulga qilasizlar? Zato padeshga qilamiz. Yaxshi yomon kuningda birgamiz. Voy rahmat. Boringlarga shukr. Meni qara. Anu tank xotining qanaqa chidaysan? Dahshat u. O'g'il o'ldirib qo'ymaydimi? Gapirma. Yuragini siqma. O'zi zo'rg'acha deyapman. Ey bilsang, menga haykal qo'yish kerak. Oltinda. Qo'yamiz, qo'yamiz. Azamat, senga xudo sabr bersin. Hamdardman. Rahmat. Toshdan yog' chiqadi-yu. Men undan ola olmayman deb o'ylagandim. Umuman umidim buzgandim. Lekin anu kampirim bilan 2 kun dachada maza qildim. Voy. Hozir o'sha kampirni oldan kelibsan. Ha? O'zi olib ketdi. Joy tayyorlab qo'yibdi. Ko'rsang, dahshat, romantika. Kampirligi romantika nimasi? Menga qayt deydi. Uyimni sotib, mashina beraman deydi. Zo'ri, hadi bormadi? O'ylab ko'raman dedim. Qaytmasam ham-chi, o'zi menga mashina beradi, javob. Bizni qirolichamiz qilyaptilar. Jim tur. Allo. Boraman. Hozir ko'chada ishlarim bor edi. Shuni bitirib olib boraman. Xo'p. Ko'chada qanaqa ishlar bor ekan? Biz ham bilaylik. Gapirib qo'ydim-da. Men ketdim, kutib qolmasin bo'lmasa. Boraqo, boraqo. Yo'ldan takoro gul olgin. O'zim bilaman. Bo'pti. Bo'pti.
Assalomu alaykum ayjon. Va alaykum assalom. Aka kelmadilarmi? Yo'q, kelgani yo'q. Hali ham arazlab yuribdilarmi? Shunaqa bo'lsa kerak. Erkak kishi nimaga bunchalik arazlida? Bolam yoshligidan shunaqa. Arazlaganda o'qatam yemaydi. Men arazlasam qaytanga ishtaham ochiladi. Ovqat yegim kelaveradi. Ehtiyot bo'ling. Yana semirib ketmang. Semirsam semiribman. Zato birovga ziyonim tegmaydi. Moralni hammaga ta'sir qilmayman. Erizga qo'ng'iroq qilib ko'rasizmi? Eng yomon ko'rganim erkak kishiga yalinish. Endi xotin degan erni aldab, suldab, ovutish kerak. Ojon, men erga tegganman, uylanmaganman. Bu yerda hozir o'rnimiz almashib qolganga o'xshayapti. Oilaning hamma mas'uliyati meni bo'ynimda. Avu kishi bar-bir arazi yoqib yuradilar. Mazzam. Erkak kishi yosh bola bo'ladi. Salga ovunadi, ovuntiring eringizni. Menga yosh bola emas, menga erkak kerak. Yelka tutadigan, muammoimni hal qilib beradigan. Men Sadiya ekan shunaqa deb o'ylagandim. Ming afsus. Ana Komil, ke buqa? Doda, mani ko'rdingiz. Kastingni ham tugatib oldik. Bo'ldimi, yechaymi gal ustigini? Ha, kastim shimni ham yechuring, doda. Boshqa ayollar qolmadi. Ha, bo'ldi. Doda, anularni ichida bitta tuzuqrog'i bormi? Chiqdimi? Malika Xon degani yo'qdi menga. Kim? Malika Xon? Ha. Iye. Doda qo'ysangizchi, sizga xotin qidiryamiz yo'q. Bu chaqaloqqa enaga qidiryamiz-ku. Enagalikka yaxshi ekanda shuni aytmoqchiman senga. Iye, Malika Xonmi? Ha. Bilasizmi? Ana o'sha xotin menga umuman yoqmagandi. Sal ayyoroqmi deyman-da. Bilmadim, menga yo'qdi. Tili shirin ekan, muomalasi ham yaxshi. Tili shirinmish. Nima qilay? Chaqiraymi? Ha, ertaga kelsin. Lekin bir hafta sinovdan o'tkazamiz. Bo'ldi. Xo'pmi? Bo'ldi. Ha, bo'ldi. Bo'ladi. To'g'risini aytsam, o'zim ham juda ham charchab ketdim. Ham bola, ham uy ishlari bag'rimga. Shamol tayyorganda, doda. Dam olasan endi Komil. Ovqating tayyormi? Ha, tayyor. Qo'rqsiz, men chiqaman hozir. Xo'p, bo'ladi. Xo'p, bo'ladi, doda. Xo'p. Kimingizni almashtirib oling. Hozir, hozir. O, boboy. Alo. Nima gap? Java yaxshimisan? Da, bo'ladi. Pulni oldingizmi? Sadiyakaga tashlab ketdim. Ha, oldim. Ichidan bor yo'g'i 5 tagini olib qo'yibdi. Chalkami, brat? Hali uni ichida meni ham haqqim bor. Shunga ham haq olasanlar, ha? Albatta. Biz bo'lmaganimizda bu pullar qayoqda edi? Tushingizda ko'rardingiz. Bu ham to'g'ri. Mayli, ko'rishamiz, Java. Bo'ldi, gap yo'q. Xonim, bu sizga. Oyjongacha? Voy. Onamga pul beraman. Voy baraka top bolam. Ilohim, menginga million bersin ilohim. Aytganingizki. Amin, Alloh. Buni man sharofati bilan. Sababsiz shunchaki. Kiring, unda ovqat suzib qo'ydim. Hop, qani. Taqara. O. Xotiningni marinovka qilib qo'ydim. Endi bu yog'i o'zingga bog'liqda bolam. Ha, bo'lmasa shashlik bizdan. Siz xop kelsam bo'ldi ekan-da. Siz nimaga? Ha,
Oyim shashlik yeyman deyotdilar. Shunga pishirib beraymi deyotdim. Yegim kelib qoldi-da, qara. Ha, mayli, keyin qilamiz. Bo'ldi, bo'ldi. Mana. Hamma uyi rasmga tushirdingmi? Odam hammasini ketma-ket qo'yindi. Bo'ldi, xo'p. 7-sini qo'ymang, xirashtgan u. Yo, xudo. Jonkalarim, mana shu rasmda turgan uyni sotuvga qo'yamiz. Men admetga qo'ying. Hozir qo'yaman. Keyinu kelishilgan narximiz yozingda bir tiyin tushmay. Agar hukm telefon qilsa, ko'lingiz erib, bo'pti deb ustupga qidirmang. Xo'p, xo'p. Seni ko'ling xotirjam bo'lsin. Sen nima desang shu bo'ladi. Faqat arazlavomasin bo'ldi. Ovqat yesammi? Ovqat qildingizmi? Yo. Zo'r joydan dastavka qilib qo'yganman. Yangi chiqqan ekan. Reklama qilib bering deb chiqib qolishuvdi. Qani ovqatlarni yeb ko'ringlichi? Agar yoqsa, reklama qilib beraman. Yoqmasa qilmayman. Lekin bitta narsani ham e'tiborga olingda. Ovqatga reklama qilish kerak emas. Reklamani qimmat qilib qo'yish kerak. Endi ba'zi bir anu dishovi blogerlar ovqatga ham reklama qo'yib beraveradi. Lekin biz ovqatni ham pulni ham olishimiz kerak. Rosa, aqlli fikrlar chiqib qoladi sizlar. Malades, to'p to'g'ri. Nima mashina olamiz? Azamat, tirimisan? Ha, tirikman. Yaxshi ham borsiz, mehribonim. Shunaqa qo'rqdim seni yo'qotib qo'yishdan. Yomon o'rganib qopman. Men ham. Bor yuvin, ovqat yeymiz. Saida, tezroq dasturxon yozinglar. Azamat keldi. Bo'linglar. Uy ovqatini yomon sog'indim. Yur, yur, yur. Nima ovqat? Bugun uyni bo'shatib qo'yishing kerak, esingda? Esimda. Xavotirami narsalarimiz yig'ishtiryapmiz. Bugun chiqib ketamiz. Lekin esingizda tursin, uyni 50% meniki. Mol-mulk o'rtada bo'linishi kerak. Beraman o'sha yarmini. Alfonzinga qo'shqo'llab olib berishani ham. Kimga berishni o'zim yaxshi bilaman. Siz ishingiz bo'lmasin. Uyalmasdan bolalaringizni ko'chaga haydadingiz-a? Men bolalarimni ko'chaga haydaganim yo'q. Meni uyimga Alfonzini olib kirib yashading. Unga chidolmadi. Uyni tez bo'shatib qo'y. Sade aka, qanaqa biznes boshlasak bo'ladi? Biznes yo'llari ko'p. Pul bo'lsa bo'ldi. Masalan, puliga qarabdi, 100 mingga kafe ochsa bo'ladi. Endi zavodlarga kattaroq pul ketadi. Siz qanaqa restoran ochgan bo'lardingiz? Voy. Ovqat biznesi modada. Neobichniy ovqatlar tanlash kerak edi. Birga to'r qoladi. Odamlarga ovqat emas, shou kerak. Keyin restoran dekorini neobichniy qilinsa, qizlar kelib selfiga tushadi. Agar ikkita o'rtog'ingizga yetsangiz, reklama qilsa bo'ldi. Hammasi yurib ketadi. Men ham shuni o'ylayapman. Dadam bilan maslahatlashdim. Ochib ko'r deyaptilar. Mana, bilasizmi, olive salat bor, 1000 yillik, urfdan qolib ketgan. To'g'rimi? Ayrim restoranlarda uni tortish uslubini o'zgartirishgan. Stakanni ag'darib sotishyapti. Odamlar yeyapti. Eski ovqatlari bor-u, yangi uslubda tortish kerak. To'g'ri, hech o'ylab ko'rmagan ekanman. Men restoranlarga kirib ko'p kuzataman-da. Odamlar arzon, lekin noodatiy ovqat buyurtma qilishadi. Yangi ovqatlari bor-u, hech kim yemaydi. Yoqmasa pulimga kuyaman deydi, bo'ldi. Qoyil, sizdan biznes reja so'rash kerak ekan. Unda ochamiz restoran. Sevinch, yana bitta narsa. Shu restorandan oldin uy olsak bo'lmaydimi? Keyin biznes boshlaymiz. Hozir uyimiz yo'q, biznes boshlasak g'alati emasmi?
To'g'ri. Yaxshiroq uy toping. Boshlang'ichini to'lab turamiz. Qolganini oyma-oy to'lashga gaplashing. Boshlang'ichiga qancha to'la olamiz? Agar 3-4 xona olsak, 500 mingdan kam bo'lmaydi. Shunda biz 20-30 mingni to'lashimiz kerak. Shunaqasini toping. Iloji bo'lsa remont ham tayyor bo'lsin. Keyin domni sotib, hovli olamiz. Sevinch xonim, ana endi o'zingizga keldingiz. Bo'larkan-ku maslahatlashib ish qilsak. Aytib qo'y, faqat uyni meni nomimga olamiz. Yo'q, to'xta. Olishdan oldin maslahatlashamiz, xo'p? Xo'p. Keling, men olib qo'yaman. Buni jazosi bitta gul ekan. Endi har kuni bitta gul olib kelaman. Agar shunaqa erib tursa, sekin-sekin hamma pulni shib olaman. Aytishadi-ku, ayolni kaliti shirin gap deb. Juda ham chiroyli turibsiz. Guldan ham chiroylisiz. Rahmat. Uf. Meni joyimda nima qilyapti bolangning narsalari? Tinchlik yo'q ekan-da endi. Bu nima qilganinglar? Qo'limga bersangiz bo'ladi-ku? Yoki o'zim olardim shuni. Ha, ushchamizda tillari chiqib qoptim bugun kelib olib. Meni narsamni otsanglar ham, bolamni kiyimiga qo'linglarni tekkizmanglar. Bu yoqda bizga aytganimiz bo'ladi. Chidasang yasha, chidamasang katta ko'cha. Bolangni kiyimlarini otmaydigan kvartira topib yasha. Bu sizlarning uyingiz emas, meni haydaydigan. Uy egasi meni shu xonaga joylashtirgan. Yarim oqshomda nima bu baqir chaqira? Go'zal, Shohida yana boshladinglarmi shu qilig'ilarni? Biz nima qildik, Mavjuda opa? Bolasini kiyimi yerda yotgan ekan. Shohida bilan yig'ishtirib bermoqchi edik. Bizga birdaniga tashlanib ketdi o'zi. Bolani kiyimiga qo'lingni tekkizmagin deb. O'zi shunaqa ekan-da. Birovga yaxshilik qilaman deb baloga qolarkansan odam. Tovba. Bunaqa yolg'onchi odamlarni birinchi marta ko'rishim. Bizga ham senga o'xshagan shantajlarni birinchi marta ko'rishimiz. Bo'ldi qilinglar. Hozir qo'shnilar ustimizdan shal baqirishsa, hammalarni haydayman. Jimgina joylarda yotinglar, tushunarlimi? Uzr opajon. Xo'p. Farishta, orqangdagi ikkita qanoting qani? Go'zal, senga ko'rinmayaptimi qanoti? Shoshmay tur, qanotini yechib olamiz hali bu farishtani. O'zingcha bizni xazakamizga yomon ko'rsatmoqchimisan? Bildik niyating nimaligini. Hamma o'zining ishini qilsin, meni birov bilan ishim yo'q. Ovqatingni nimaga yemading? Shu, necha kun ovqat yemaganimga oshqozonim kichrayib qopti. O'tmayapti. Pulni hammasini berdingmi? Ha. Bo'lmasam qo'yib yuborishmasdi-ku. Ha, mayli. Qayerga borishdi? Bilmayman. Yarim kechasi qop qorong'i joyga olib borib meni rasa urishdi. Keyin qiynashdi. Ustimdan qulab ketishdi. Lekin kalta yeganga hech ham o'xshamaysan. Xuddi dam olib kelganga o'xshaysan.